Instagramda hammani muhokama qiladigan do'stim bor. 28 yillik ustani profiliga kirib, shpatlyovka qanaqa tortishni o'rgatadi. Hali oila qurmagan blogerlarning akkauntiga kirib, "San fohisha bo'lmaganingda ering san bilan ajrashmasdi" deb izoh qoldiradi. Bir qarasa psixolog ayollar bilan tortishib yuradi. Go'shtni narxi silab oshyapti deb. Tarbiyachini bog'chada bolalarni urgan videosi tarqaldi. Shuni tagida "Nima qilib hozirdan hayotga tayyorlayapti" deb izoh yozgan mani do'stim. Hammasi bo'lgandan keyin yonni oladi-da deb qo'ydi. Qaysidir kafe tovuq lavashiga chegirma bersa, eshak go'sht qo'shilgan deb hammani asabiga tegadi. Instagramda kimdir ayoliga mashina olib bersa, "Onangga qachon mashina olasan, mujik" deb yozsa, onasiga mashina olib bergan videoni tagiga "Adeni umraga jo'natmaysan, undan ko'ra erkak" deb yozib qo'yadi. Manchester United yaqinda uni bloklab qo'ydi. Keyin Abduqodir Husanov akkauntiga kirib, "Nimaga meni bloklashdi? Doim sizlarni komandanglarni paddeshka qilib yozsam, nimasi bu?" deb yozib yuboribdi. Qaynonasini zo'rlagan Kyo telenovellasini tagida 50 marta davomini chiqaringlar deb yozadigan mani do'stim. Begona odamlar bilan kommentariyada so'kishib lichkaga o'tkin deydi-da, keyin o'sha odam yozsa, "Shkaf olasanmi?" deb eski shkafini sotishga urinadi.